Assalomu alaykum azizlar, yana ko'pchilikni ko'radigan tushlardan bittasi, chunki ko'p savol keladi bu haqida menga. Azizlar, tushda egizak chaqaloq yoki bola ko'rish nimani anglatadi? Agar tushingizda ayol kishi egizak farzandga homiladorligini tushda ko'rsa, siz xursand bo'ladigan ikkita xushxabar olishingizga, ketma-ket olishingizga ishora qiladi. Agar egizak farzand tug'ganingizni ko'rsangiz, sizni yuragingizdan qilgan duoingizni ichidagi ikkita tilagingizni amalga oshishiga ishora qilarkan azizlar. Egizak chaqaloqni yoki kichkina yosh egizak bolalarni nima deydi, yaxshi ko'rib, erkalatib suyganingizni ko'rsangiz, suyunchli xabarlar olishingizga va boshlagan yoki amalga oshirgan, ya'ni boshlagan, amalga oshirmoqchi bo'lgan bir ishingizda omadli bo'lishingizga ishora qiladi azizlar. Umuman olganda tushda farzand, ya'ni bola ko'rish, chaqaloq ko'rish bu juda ham xayrli tushlardan bittasi. Yana bitta ma'lumot, agar o'g'il bola, o'g'il chaqaloq ko'rgan bo'lsangiz, pul bilan aloqali bir yaxshi ish bo'lishini, yaxshilikni bo'lishini anglatadi. Sizga kelishini anglatadi, pul kelishini yoki bo'lmasam biron-bir agar imminna chaqaloq bo'lsa, pul bilan aloqali, pulga sotib oladigan narsani, moddiyot bilan aloqali bir yaxshilikni bo'lishini anglatadi. Masalan, mashina olishingiz mumkin, yo'q, uy olishingiz mumkin, kattaroq bir mol olishingiz mumkin, suyunchli bir xabarni kelishini anglatadi sizlarga moddiyot bilan aloqali. Agar qiz chaqaloq bo'lsa, bu yerda suyunchli xabarni ma'naviy, ya'ni siz xursand bo'ladigan suyunchli, masalan, ayol kishi bo'lsa, homiladorligini bilishi mumkin, o'rganish, ya'ni eshitishi mumkin. Shunaqa suyunchli xabarlarni olishiga, sizni kutgan xabaringizni kelishiga, juda ham siz suyunadigan, xursand bo'ladigan katta xabarni kelishiga ishora qiladi azizlar. Kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar azizlar va laykinglarni ayam istadigan niyatdaman azizlar. Sizlarga xush xabar berdim. Sizlar ham buni evaziga bitta laykinglarni ayamanglar va obuna bo'lib qo'yinglar. Xayrli tushda ko'ringlar. Yana bir bor Alloh ko'monat bo'linglar.